Abi, narx-navo jinni bozori bo'lyapti-da. Qarang, 4 xonali 100 kvadratli uy, kvadratni metri $860 dan egalari so'rashyapti. Bu degani 86 mingga 100 kvadrat 4 xonali. Qavati ham zo'r. 3-qavatda joylashgan 5 qavatli binomizda. Lokatsiyamiz ham вообще gap bo'lishi mumkin emas. Yunusobod 10-kvartalda joylashgan, ayniqsa shunda Kanichkani oldida. Keling birgalikda uyimizni ko'rib chiqamiz. Har doimda asosiy eshikdan paradni koddan kirishimiz bilan bizda uzungina bizda prixoshkamiz bor. Prixoshkani uzunligini ko'rsataylik, bir 10 metr mana koridori o'zi. Shu koridorda hamma yo'lga tarqaladi. Bu Trapetsa nomer 1 planirovka 4 xonali 100 kvadratli uyi. Xullas nima demoqchiman, buni uylarni kelib videoga olishga har doim o'sbek qilamiz. Buni uylarni tezda shirq-shirq olib Telegram kanalimizga joylashtiramiz yoki sira sotilib ketadi. Telegram kanal ссылкасini yozib qo'yamiz, срочно kirib obuna bo'lib qolasiz. Xo'p, chap tarafimiz bizda prixosh mebeldan yasatilgan, remont holatiga xohlasangiz yashang, xohlasangiz bizib polностью olib tashlang. Birinchi xonamizda bu mehmon kutadigan asosiy yuragi masjid bo'ladi. Xo'p, bu tarafimizda mana chap tarafda o'sha ketdi. Mana bitta xona, ikkinchi xona, zal 1, bu yoq 2, mana bu 3, bu xona o'sha anchagina kattaroq. Xo'p, shu yo'nalishda ketayotganimizda o'ng tarafimizda yana bitta spalniy bor. Remontdan keyin bu uy korolevskiy uy bo'ladi planirovkasiga. Sanuzellar alohida. Ana to'shini komnataga spalniy degandimi, o'sha yoqqa ham sanuzel joylashtirsangiz bo'ladi. Oshxona balkonga ko'chirilgan, xullas Mamutga, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, balkonimiz 2 ga 6. Endi bular o'ziga mos qilib, mana bunaqa eshikcha qilib, mana bitta shkaf va proxod uy olgan. Xullas, mana bu yerni polностью olib tashlaysiz. Oynalarda reshotkalar bor ekan. Parkovkalar, navesli joylari bor. Bemalol mashinani joylashtirib Xullas, 4 xonali abi, menimcha bugungi kunda $860 dan topa olmasangiz kerak deb o'ylayman. Uyimiz yoqqan bo'lsa, ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib qo'ying yoki kimdir bunday uy qidirayotgan bo'lsa, samolyotga jo'natib oling.